Ovqatlaringiz sovib qolyaptimi? Isitishni yo'li bor. Restoranchi, oshxona, katta fast food joylarimiz uchun dahshat yechim sizlarga. Ko'rib turibsizlar, mana katta ovqatlar uchun, kichkina ovqatlar uchun, garnirlar uchun tayinejeviki stolli, zavodskoy o'zi yig'ilib, o'zi chachilaydigan, undan tashqari zavodskoy 3 talik, 4 talik, 6 talik marmitlarimiz, ya'ni ovqatlaringiz issiq, svejiy ushlab turish uchun dahshat yechim. Videoda oxirigacha ko'ringlar, ungacha like pastikani tavsiyatni urib turinglar. Manzilimizni aytib o'tavering, Farg'ona shahar, Polsha bozori oldida O'zbek-Xitoy savdoyi. Videoda oxirigacha ko'rib turinglar, sizlarga hammasini obzor, narxlari necha kilovatda ishlaydi, hamma yo'lini tushuntiramiz. Go. Mana bunisi bor-ku, mana ko'rib turganlaringdek, mana razmeri 1,5 metr. 3 ta garnir uchun qopqoqlari, o'zi chiqadigan qozonlari bilan 2 ta katta suyuqlik yoki sal kattaroq ovqatlar uchun va yana 2 ta gigant osh yoki shunga o'xshagan eng katta, eng asosiy zo'r sotiladigan ovqatlaringiz uchun marmitlar. Bunimizni dahshat tarafi hammasida qopqoqchalari bilan bo'ladi o'zini va undan tashqari mana ko'rib turibsizlar, hammasi yechilib katta kichik qo'salar ham bo'ladi. Xolasalang 4 ta katta qozon qo'yinglar. Xolasalang 12 ta kichkina qozon, xolasalang 8 ta o'rtacha qozondan qo'yib yuboringlar. Undan tashqari mana baqa olib keling. Graduslari avtomat eng dahshatidan 110 gradusgacha suv tentli va ovqatlaring yo'q, patnoslaring shunga o'xshagan lishniy mahsulotlaring ortib qolsa, pastiga ham qo'yib qo'yasizlar. Bemalol 30-40 kilo, 50 kilo, 60 kilogacha ko'taraveradi, hech qanday muammosi yo'q. Bu uskunamiz 220 da ishlaydi, soatiga atigi 202 kilovat oladi xolos. Bunimizni narxi hozirgi kunda sizlar ko'rib turganingizdek taxmin qilsalaring, kim topsa taxminni mana shu videodan oldi. Like mendan bitta zo'ri. Narxi $490. Arziydimi? Bu zavodskoy O'zbekistonda yasalgan emas, ko'rib turibsizlar, o'zi katta kichik bo'lib pulni yig'iladigan. Bunaqasi yo'q O'zbekistonda. Hech kim hali olib kelgan, faqatgina O'zbek-Xitoy savdoyida xolos. Undan tashqari sizlarga 3 ta yana zavodskoy kichik mini marmitlarimiz. Ko'rib turibsizlar, kranti suv chiqarib yuborgani. Bularda ham hammasini qozonlar alohida ajrab tentlari ichida bor. 3 talik garnir uchun bu ham 110 gradusda 220 atigi 1 kilovat oladi xolos. 5 soat 6 kilovat. Bu nima degan gap? Bu shuncha pul topib berasizlarga 6 kilovat unutib yuborasizlar. Bunimizning narxi hozirgi kunda sizlar uchun maxsus narx $195. Vashshi shikalatna bunaqasi yo'q. Hozir yasattiraman sizlardan bir palon pul yasattirasizlar. Undan zavodskoy tayyor olib bitta stol ustiga qo'yib garnirlarni bosib yuboraverasizlar. Undan keyingisi 4 talik mana monsterchamiz. Vashshi dahshat. Bu ham 110 gradusgacha qizitib beradi. Ovqatlaringizni bemalol svejiy qilib, misol 5 soatdan keyin qurib qolmaydi, suv kamayib qolmaydi. Svejiy, namli holatda ushlab turadi. Bunimiz 1,5 kilovat atiga soati. Shunday gigant bahaybat 1,5 kilovat. Bunimizni sizlarga hozirgi kundagi narxi atiga $250. Nima deydi? Bunaqasi bormi? Rezistivlar chiqaverasizlar hammalar. Bunaqa narxga zavodskoy Xitoylari yo'q. Undan keyingisi mana 6 xil garnir, ya'ni misol uchun makaron, grechka, guruch, shunga o'xshagan suyuq patli va hammasini xohlaganinglarga qilmoqchi bo'lsalaring, mana vashshi shotki, bu ham 1,5 kilovat, attigi 1,5 kilovat. Agar yana bitta variant olasalaring, mana 3 ta garnir qilib turib, 3 tasini o'rniga 2 ta bu qozondan qo'yib olsa ham bo'laveradi. Mana. Ya'ni ko'rib turibsizlar, mana 2 ta ovqat uchun, 3 ta garnir uchun mini. Olasalaring yoki bunaqa bitta gigantidan qo'yib olinglar. Mana bitta katta osh uchun va 3 ta garnir yoki shunga o'xshagan qanaqadir endi ovqatlaringiz o'zlaringiz fantaziyalaringizga bog'liq. Bu uskunamiz 6 taligini sizlarga $295 qilib beramiz. Nima deydi narxlar? Dahshatmi? Faqatgina bizda sababi biz O'zbekistonda yig'ilganini sotmaymiz. Bizda faqatgina Xitoydan zavodskoy eng sifatli 305 nirjavkada ishlab chiqarilgan mahsulotlarni olib kelib sotamiz. Bularimizni hammasini garantiyalari bor. Sizlar ko'rib turganlaringdek, garantiyalarini 3 oydan qilib beramiz. Agar mobodo xudo ko'rsatmasin buzilib, o'zi tenta bor xolos. Tenta ham buzilgan bo'lsa, zarchaslari ham bor bizda sotuvda. O'zicha buzilgan narsa endi bilib bo'lmaydi bu texnika degan. Shunga
Azizlar, telefon qilinglar, pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Yana bir bor bizni kanalimizni qo'llab-quvvatlash uchun like va podpiskalarni ayamanglar. Oddiygina like bosib qo'ysangiz ishlar bitib ketaveradi. Pastda nomerlar qoldiramiz, telefon qilinglar, любой время ishlaymiz, yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'yicha dastlabki xizmatlarimiz bor. Farg'ona shahar bo'ylab bepul qilib beramiz. Qolgan viloyat, rayonlarga kelishgan hollarda sizlar azizlar uchun bemalol yetkazib beramiz. Yetkazish muddati 1 kun, 2 kun. Uzoq ketsa 1 kun, bo'lmasa 2 kun maksimum. Aytishingizdan chiqibdi. Undan tashqari bizda alohida sotuvda kimga zarar bo'lsa, shunga o'xshayotgan nejavika qozonlarimizni sotuvda bor. Xohlasalar eng giganti, o'rtanchasi, kichkinasi va maydalari 10 xil turga, 10 xil razmerdagi qozonlarimiz bor. Xohlagan modellarini aloqa bitta telefon qilsangiz, sразу narxlarni kelishtirib, eng arzon narxda chiqarib beramiz. Xo'p, telefon qilinglar. Yana bir bor do'konimiz nomi O'zbek Xitoy savdo uyi. Manzilimiz yana bir aytaman, Farg'ona shahar. Chap tarafimiz Polsha bozor, o'ng tarafimiz eng katta sentralniy masjid. Chorrahasida O'zbek Xitoy savdo uyi. Sog' va salomat bo'linglar. Like, podpiskani yana bir bor ayamanglar. Rahmat hammalaringga. Keyingi videolarimizda qanaqa uskunadan nimasini ko'rishni xohlamoqchisizlar? Kommentariyga bitta yozib qo'ysalar, men sarazi video qilib sizlarga narxlari bilan O'zbekiston bo'yicha eng arzon narxlarda qilib beramiz. Eng qizig'i, keyingi videomizda ko'rib turibsizlar, bizda nержавейка faqat zavoddan Xitoydan keltirilgan O'zbekiston emas, hajsiz to'xtamas, qalin temir nержавейkalarda bemalol odamni ko'tarib turadigan, bemalol uskuna aravachalarimiz, taxtali nержавейkalarimiz, stelajlarda 3 xil va 5 xil razmerdagi bor. Moykalarda bittali, ikkitali, uchtali stol moyka, nержавейkadan nimaga mahsulot bo'lsa hammasini obzori keyingi videoda. Sog' va salomat bo'linglar. Like